Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Mana bugun xudo xolosa Angrenda Toshkent viloyatida Alloh ko'p qarib olayotgan ekan. Hozir mana palonlarimiz, akalarimiz ko'rib qoldik. Yosh palonlari. Hozirgina qisqacha videosini olamiz. Taassurotlarni. Ko'pkardan keyin hamma Allohdan keyin palonlar salom qilgan bo'lsa, mana shu bugungi videoda faqat palonlar sizlarga Alloh boshlanishlarini ko'rsatamiz, xudo xolosa. Mana palonlarimiz boshladi desa ularni. Mana orqasidan shogirdi. Belini sindirib yuborishdi. Nas palon. Belini sindirib yuboring. Borib chiq. Joniga. Mana Akram akalamizdan shatta. Mana Raz palvon otda qolmasa eshitdi. Bu boshini o'rdi. Oxirini shunda harakat qilasan. Sizmaydi, belisini ketamiz. Oxirini. Raz palvon bir nima deb qo'ying. Solamiz endi otda. O'yin boshlanishdan oldin bir nima deb qo'ying. Biz mana qo'limizda chuv oldik. O'sha mashhur Raz palvonimiz. Bo'ladi endi. Otlar kelguncha ish ham o'tiribmiz. Noma'lum palvon. Shu, siringlar. Omadingiz bersin palvon. Rahmat aka. Yana shunda yorib. Bunda masem yurmay. Bu yerga yaqinda. Yana bir 2 minut o'tirsang, bir yerga ham sizga ketadi-yu. Las palvon. Shu ham bo'lib qolmasmi? Ey Las palvon, sizga savol kelyapti. Qo'shtirma yaxshimi, bu yaxshimi? Yasha palvon. Sen ona izvorni kechirma, shuna jin. Umidlari bor. Palvon akalar boshlaymiz. Mana bugun sizlar hamma tomosha qilyapti internetda. Ulardan keyin hammalarni sog'inganlar, muxlislarni sog'ingan. Biror nima deb qo'yasiz shu? O'zlaringni tanishtirib, chiroyli qilib, bugun ko'pkarimiz, ulamiz qanday bo'ladi? Muxlislar, otuvzakilar, tanishlar. Xudo xolasa shu umid qilib keldik. Bugun solishga. Ayson, shu ustozlarga rahmat. Yashang. Ularim shu ustozlardan tashqari. Shu o'zingizni tanishtirib olasiz, ustozingizni aytib yuboring. Kimligini? Jasur man. Jasur palvon. Ey yashang, gap yo'q. Omad. Siz o'zingizni tanishtiring. Assalomu alaykum. Men Ibrohim palvonman. Rustam palvon jiyanman. Shogirdlarman. Xudo xolosa mana ulug'larimiz ham ancha rivojlanib qoldi. Kelajakda xudo xolosa vodiyda ham zo'r ulug'lar bo'ladi. Xudo xolosa. Yashang degani. Rahmat. Assalomu alaykum hammaga. Rahmat. Sarda bo'lsa mana sekin ulug'lar kelyapmiz, bizlar endi yangi chiqyapmiz. Shogirdsiz. Kim ustozlaysiz? Rustam Roshan, shogirdsiz. Xudo xolosa bizni sog' Xudo xolosa, ilohim niyatlaringga yetinglar. Xudo xolosa, erta indin Rustam Roshan shogirdlarini yig'adi, jonli efir qilamiz-da jigarlarim. Albatta ishtirok etasizlar. Yana tayyorgarlik ko'rib turinglar. Sizlarning muxlislaring o'ta ko'p. Yashanglar jigarlarim. Mana palon akalarimiz ham kiyinyapti. Sizlar bir nima deb qo'ying, Bahodir aka. Bahodir. Mana bugun ko'pkar aka, xudo xolosa yaxshi niyatlarda keldik. Yashang. Yozgi sezonimiz ham yaxshi o'tdi, bil. Xudo xolosa sizga xudo xolosa. Tinovkalar qanday bo'lyapti? Mana zivoy tinovkalar bo'lyapti. Yashang. Shogirdlar haqida ma'lumot berib yuboring. Shogirdlar bilan chiqib mana bugun xudo xolosa yaxshi natijalarga erishamiz degan niyatda keldik. Yashang degan. Xudo xolosa bugun ulag'imizni tugatmasak, kechqurun jonli efir bo'ladi. Xudo xolosa Bahodir palvonlar, palvon Yorqin palvon hammasi ishtirok etadi. Mana yana palvonlarimiz, Laziz aka, Yorqin palvon. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qadrli muxlislar, bugun balet qilib turasizlar endi. Mana buloqqa keldik Yorqin palvon bilan. Yashanglar. Sen uning o'zini gapiramiz, xudo xolosa. Assalomu alaykum deb qo'ysangiz bo'ldi. Yorqin palvon. Assalomu alaykum, ashi ko'proq tog'a akalar, ukalar. Bu yigit Yorqin palvon vodiyimizning chempionlaridan biri. Xudo xolosa bu yigitlarni maqsadi yaxshi, niyati yaxshi, ko'p shogirdlar chiqarmoqchi. Uchko'prik tumanida xudo xolosa chamandozlar maktabi ochilib qolsa, bular albatta ishga qabul qilinadi. Bittasi direktor bilan, bittasi maktab bilan. Yashanglar. Mana hozir palonlarimiz kiyinyapti, chiroyligina. Cho'pay yashiraman. Palonlarni kiyib. Cho'pay yashiraman, qaysi biring topsang direktorsan. Mana. Akram aka, sizga mana nima deb yuboring? Obunachilarimiz uchun. Navbatdan palvonimiz qolib ketdi, asosiy palvonlarimiz. Keng keng aka. Nuqul intervyudan qochadi bu yigit. Bu anaqaroqda. Lekin bugun kechroq qaytdan bo'lsam shu bilan. Rasul palvon. Ko'prik chekdi palvon. Bu yigit shogirdlari o'ta ko'p. Xudo xolosa, bu yilgi sezonimizni o'ta qattiq o'tadi, xudo xolosa. Orzi Murodni otasi. Zo'r palvon bu. Ko'p palvon shogirdlari bor. Hozir chop etilgan ichida. Maladez, mana bu kelajak palvonimiz, mana bu. Ismi kim aytib qo'y? Abdurazoq palvon! Yasha! Yuqori marralar palvoni, Abdurazoq palvon! Toy tiyali palvoni!
Yaşar. Rahmat.